biznes. Yaqin yaqingacha ushbu faoliyat turi bilan faqatgina erkaklar shug'ullana oladi degan bir tushuncha bor edi. Biroq bugungi biznes womanlarimiz bu tushunchani naqadar noto'g'ri ekanligini isbotlab berisha oldi. O'zman tikuv sohasida ishlaganman. Oddiy ishchi bo'lib, 3 yil shu sohada ishlaganman. Undan keyin qandaydir umrim bekorga o'tib ketayotgandek tuyuldi. Hayotda keldikmi, bitta maqsad bilan kelganmiz har bitta inson. Bir narsaga erishish kerak degan narsa menda boshlandi. Undan keyin hech ikkilanmasdan korxona qizlariga bir taklif kiritganman. Tikuvchilik yo'nalishida hammamiz ishlardik, bir boshlab ko'rsak-chi deb. Undan keyin yo'lda ishni to'xtatdim. U arada hujjat qanday bo'larkin, qaysidir ishni boshlasak kimdir xalal bermasmikan, naloqlardan kelib yoqib ketmasmikan, har xil o'ylarda qidirdim. Va ilk marta tadbirkorlik guvohnomasini tavakkal qilib oldim. Albatta, ish uchun tikuv mashinkasi kerak bo'ladi. Unda uyimdagilardan pul so'radim. O'sha paytda o'rtacha 1000 dollar. Bu g'oyalarimni ozgina tushuntirganimda qarshiliklarim bo'ldi, bo'lmadi emas. Undan keyin uyimdagilar ota-onam ishonishdi. Dastlab kichkinagina xonada ijaraga olib, 3 ta tikuv mashinasi bilan ish boshlaganman. O'rtoqlarimiz, sinfdoshlarimiz, ular har xil joyga ishga kirib ketishgan. Maktabdan keyin kichkinagina ochgan joyim bo'lsa ham kelishdi. G'izzavodida ishlayapman, qo'lqopla qilib berasanmi deb. Ilk bor o'sha qo'lqopladan katta ishni boshladik. To'g'ri bir qarashda bitta kiyimni tikish qimmatroq, lekin ko'p abyomda tikish qandaydir pul arzonroq bo'lib ko'rinar ekan, lekin albatta abyom hisobiga foydasi vaqtni hisobiga ko'p chiqarasiz. Bir paytda o'zida ko'p abyom chiqarganingiz hisobiga albatta bu daromadi yaxshiroq ekan. O'shani boshlaganimdan keyin korxonalarga taklif berishni boshladim. Demak, katta abyom olsak, zakaz daromad ham shunga yarasha bo'ladi. Taklif kiritishni boshladim. Albatta, rad bo'lgan joylari juda ham ko'p bo'lgan. Lekin shunda ham qaytmadim. Korxonalarga kirib bora oldim. Kichkina-kichkina abyomlarda zakaz olishni boshladik. Bizga 10 ta donna forma zakaz olish juda ham katta motivatsiya edi. Oldinga intilishimizga, harakat qilishimizga juda katta kuch edi. Asta-sekin bizda zakazlarimiz, o'zimiz izlab topgan zakazlarimiz ko'paygandan keyin bizda mashinkalar yetishmasligi kelib chiqdi. Kelgan daromadga 2ta, 3ta, 2ta, 3ta qilib qo'shib to'ldirib bordik. O'shanda yilda boshida niyat qilgan edim 10 ta tikuv mashinam bo'ladi. 10 ta xodimni ish bilan ta'minlayman deb. Keyinchalik bilsam, aslida juda ham nima deydi, tor doirada o'zimga maqsad qilib qo'ygan ekanman. Yil tugarkan, yilda tugaganda sarhisob qilsam, 20 ta tikuv mashinkasi olganman. 20 ta ish bilan ta'mirlaganman, lekin o'zim sezmaganman. O'shanda bilganman, inson oldiga juda ham katta maqsadlar qo'yish kerakligini. O'sha yili birgina 10 ta ish o'rni emas, 3 ta davlatga chiqishni o'zim uchun maqsad qilib qo'ygan edim. Albatta, bu oddiygina orzu edi men uchun. Qarangki, yilda oxirigacha davlat tashriflari bilan prezidentimiz 2017-yil prezident bo'lgan yillari tadbirkorlarni, imonli yosh tadbirkorlarni o'sha biznes safarlarga, o'sha davlatlar o'rtasidagi bo'ladigan safarlarga albatta biz ham delegatsiya bo'lib borganmiz. Qarasam, haqiqatan ham yilda oxiriga kelib xuddi o'shanday niyat qilganimdek 3 ta davlatga davlat tarafidan delegatsiya bilan birgalikda chiqib kelganman.
O'shanda bilganmanki, maqsadni qanchalar keng qo'yish kerakligini. O'shanda bilganman, inson orzusini bemalol ayta olish kerakligi. Kerak bo'lsa, qog'ozga yozib qo'yishimiz kerak. Bir paytlar ish boshlagan paytimiz qandaydir oddiy tadbirkor deymizmi, oddiy xalq deymizmi, gapini o'rni bo'lmagan. Rahbariyat to'g'ri gapiryaptimi, noto'g'ri gapiryaptimi, ular har doim haq bo'lgan. Ishimda to'sqinliklar bo'ldi. Hattoki o'sha kurash bilan olgan joyimni yana shunday o'yin qilishdi, ulgura olmay qoldik. Olib qo'yishdi. O'sha paytlarda deyarli men uchun hamma narsa to'xtagan edi. Hozirgi bitta so'z bilan uni kichkinagina tushuntirib berish qiyin, ichingizdan o'tganlarini. Lekin hozir mana ko'zim oldimdan o'tib turibdi. Oson bo'lmagan. Hammasi tugadi. Dedim o'zimga o'zim. Bo'ldi. Ko'chada ketarkanman. Shohidani keyingi hayoti nima bo'ladi? Endi nima ish qilaman? Hayotim mazmuni, maqsadim nima bo'ladi? Shu xayollar bilan ketayotgan paytimda bo'ladi-ku. O'zi xon qizi, bilasiz, o'zi qattiq mustahkam bo'lishiga qaramasdan shunaqa chiroyli, beozor hasharot. O'sha qo'limga kelib qo'ndi. Lekin yana uchib ketdi. Qanotlarini baland ko'tarib uchib ketganida qandaydir qayta uyg'ongandek bo'ldim. Menga yangi narsani bera olgandek bo'ldi. Albatta, inson yana oyoqqa tura olish kerak. Yana qanot chiqarib, usolish kerak. O'sha kundan boshlab yangi korxona ochdim. Nomini o'sha nima deydi? Menga eng og'ir paytimdagi kuch bo'lgan hasharotni nomini qo'yishga qaror qabul qildim. Va korxonamizni yangi nomi yaratildi. Bu bizga juda ham omadli keldi. Sababi katta-katta yig'ilishlarga qatnashganimizda ham qaysi korxonadansiz desa, nomini aytganimda o'zbekcha nom qo'ysa bo'lar ekan-u degan gaplarni juda ham ko'p eshitganman. Shaxsan bosh vazirimiz o'zi ham yana qayta-qayta so'rab, nega ingliz tilida, rus tilida qo'yishadi? Nega siz o'zbek tilida nom qo'ygansiz degan e'tiroflarni eshitganman. O'shanda yana ham faxrlanganman. Shohida bilan mana guvohi bo'lyapmiz, juda ham ko'p xodimlar ishlashyapti mana shu korxonangizda. Siz ayta olasizmi, mana shu xodimlari hammasini taniyman, ularning dardini his qilaman, tushunaman deb? Albatta, ularni hattoki manzillarini ham bilaman. Biz bir oiladek bo'lib ketganmiz. Yaxshi kunida ham, yomon kunida ham bir-birimizga suyana olamiz. Kerak bo'lsa muammoli joylari bo'lsa, alohida chaqirib, ularga psixologik kuch berishga harakat qilaman. Chunki men katta-katta to'siqlardan o'tib kelganman. Ba'zan kichkinagina narsalarga ham xafa bo'lib o'tirishadi. 2-3 kundan keyin aytaman, kecha 2 kun oldin nima bo'ldi desam, esla olmaydi ham. Kulib qo'yishadi, haqiqatdan to'g'ri aytgan ekansiz. Eslanam, o'tib ketadigan narsalar ekan deyman, deyishadi. O'shaning uchun ham har bittasi bilan opa singil deymiz. Yana bitta narsaga alohida e'tibor berdim. Mana shu korxonangizda xodimlar o'rtasidagi munosabat juda ham samimiydi. Misol uchun siz kirib kelyapsiz, ulardagi bir samimiyat o'zgarmayapti. Bunga qanaqa berishgansiz? Bular bilan har doim ertalab kirib kelgandan salomlashishdan boshlayman, so'rashib. Siz qalaysiz? Hamon o'zini gaplari bor. Kimdir yangi uyga ko'chgan bo'lsa, hali ham mehmon kutyapsizmi deb qo'yaman. Ha, deb kulib-kulib qilishadi. Bizda ishxonada asosiy maqsadimiz ishlab chiqarib pul topish emas. Bizda inson qadri birinchi o'rinda turadi. Unga agar erisha olsak, ularni baxtliligiga baribir har xil hayot tashvishlari bilan kirib kelishadi. Har doim aytaman, qadrimizga ham aytaman, masalalarga ham aytaman, yetadi ko'chadagi tashvishlari. Bu yoqda keldimi, mazza qilib ishlab ketishsin. O'sha muhitni ta'minlab berishimiz kerak deb aytaman. Ko'pchilik aytishadi, juda ham yaxshi insonsiz,
qattiq qolmasiz deyishadi. Ba'zan sal og'zim ko'tarilsa, bugun rahbarni ko'rdik deb qo'yishadi ham. Hattoki albatta kerak bo'lsa rahbariyatlar bilan tortishamiz. Qat'iyatligim bor. Lekin xodimlarim ayollar, bir ojiza ayoldek ular. O'shaning uchun imkon qadar ularni ko'ngliga tegadigan gap gapirmaslikka harakat qilaman.